do'stlar, mana bugun safarimni 108-kuni Alloh menga nasib qildirgani uchun 108 kundan beri sizlarga Alloh yaratgan mo'jizalarni video qilib, ulashib Makka-i Madinaga yurib ketyapman. Do'stlar, mana bu binoni ko'rib, dunyodagi eng baland binoni ko'rib men juda hayratda qoldim. Endi tasavvur ko'ringlar, bu dunyoda yaxshi ishlarni, savob ishlarni to'plab ketsak, oxiratda jannatni ko'rib qanaqa taassurot olasiz. Bir o'ylab ko'ringlar-da. Biz hammamiz bandamiz. Bir kun ketamiz, qaytib kelmaymiz. Butun dunyo yig'lasa ham qaytib kelmaymiz. Shu sababli hozir savob ishlarni qilib olaylik. Oxiratda jannatda yurish hammaga nasib qilsin do'stlar. Men Allohning yo'lida yurib shunaqangi men Alloh o'z ilmini beryapti. Men juda xursandman. Shuncha bandalarga, shuncha odamlarni men orqamga qo'ydi. Lekin hamma joyda shayton bo'ladi deganda ko'ryapsizlar, odamlar ham har xil gaplar qilyapti. Mayli nima desa desin. Menga Allohning uyida ota-onam bilan ko'rish nasib qilsin bo'ldi. Inshaalloh Makka-i Madinada, Ka'balarda atrofida ota-onam bilan aylanish, haj qilish, umra qilish nasib qilsin bo'ldi. Sizlarga duo qilib, inshaalloh vatanimiz tinch bo'lsa, men vatanimga xizmat tegadigan bola bo'laman. Chunki bu dunyoga hamma bekorga kelmagan bo'ladi. Intilsa, harakat qilsa, hammasini amalini ko'radi.